Imom al-Buxoriy yodgorlik majmuasi O'rta Osiyodagi eng nufuzli ziyoratgohlardan biridir. Siz ko'rib turgan bu kadrlar majmuaning yangi qiyofasidir. Tasdiqlangan loyiha asosida ziyoratgohda olib boriladigan qurilish ta'mirlash ishlaridan so'ng majmua shu ko'rinishda bo'ladi. Payariq tumanining Xarteng qishlog'i hududida joylashgan Imom al-Buxoriy yodgorlik majmuasida bugun keng ko'lamli rekonstruksiya ishlari boshlandi. Viloyat hokimi Erkinjon Turdimov qurilish ishlariga mas'ullar bilan birgalikda bu yerda olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdi. Obyektni rekonstruksiya qilish bilan bog'liq masalalarni muhokama qilishdi. Ayni kunlarda ba'zi inshootlarni demontaj qilish ishlari olib borilmoqda va bu ishlarga 30 dan ortiq texniklar jalb qilingan bo'lib, bir smenada bu yerda 150 kishi ishlamoqda. Avval xabar berganimizdek, prezident Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 11-fevral kuni Imom al-Buxoriy majmuasi va uning atrofidagi qurilish va obodonlashtirish loyihasi bilan tanishdi. Davlat rahbari mas'ul shaxslarga tavsiyalar va ko'rsatmalar berdi. Ularni hisobga olgan holda loyihani amalga oshirish boshlandi. Majmuadagi qurilish obodonlashtirish ishlari jarayonida Imom Buxoriy maqbarasi hozirgi ko'rinishi saqlangan holda rekonstruksiya qilinadi. Shu paytgacha maqbara ostidagi qabrni ziyorat qilish uchun yetarli sharoit mavjud emas edi. Yangi loyihada qabr atrofini kengaytirib, ziyoratchilar uchun har tomonlama qulaylik yaratish ko'zda tutilgan. Loyiha asosida 8000 o'rinli muhtasham masjid quriladi. Majmua atrofida 4 ta ulkan minora qad rostlaydi. Xalqimizga xos turmush tarzidan kelib chiqib, hozirgi ayvonlarga qo'shimcha ravishda ichki va tashqi ayvonlar barpo etiladi. Mahalliy va xorijlik ziyoratchilarga qulaylik yaratish maqsadida zamonaviy mehmonxonalar, xalqaro andozalarga to'la mos keladigan maishiy xizmat va sanitariya gigiyena shoxobchalari quriladi. Yana bir e'tiborli tomoni shundaki, bu yerda namozxonlar uchun majmuani ishga tushirgunga qadar majmuaga kiraverishda sendvich paneldan 18 ga 45 metr o'lchamdagi vaqtinchalik namozxona barpo etiladi. Qurilish bunyodkorlik ishlari yil yakuniga qadar nihoyasiga yetkaziladi.